Assalomu alaykum. Bolalar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? YouTube pozitiv telekanaldan bitta intellektual o'yinimiz bor. Albatta intellektual bo'lgandan keyin bilim kerak bo'ladi. Lekin bilim tekinga emas. Mana shu ikkitadan bittasi sizlarniki bo'ladi. Buni bittasi haqiqiy, bittasi haqiqiy emas. Tushundinglarmi? Kelishdik-a? Tak. 1 minut vaqt beriladi. 1 minut vaqt. Ahadjon, timerga qarab turasiz. Marhamat. Savolni boshladik. To'ylarimiz haqida 5 ta maqola aytishingiz kerak. To'ylarimiz haqida. Boshing. 5 ta maqol. Vaqt ketyapti, bolalar. Ketyapti. Ha, qanaqa misol? Maqollar. Bittasini o'zim aytib yordam beraman. Kengashli to'y tarqamas deydi. Kengashli to'y tarqamas. Ya, qiyilu. Qishloqni to'yi urishsiz bo'lmas. Xo'p, ikkinchisi ham hisobga o'tadi. 3 ta qoldi. 3 ta. Ahadjon vaqtiga qarang. Ha? 15 sekund. Ikkita aytinglar, bittadan bo'ldi. Yutasizlar. Harakat qiling. Xato bo'lsa ham. Xato bo'lsa ham bir aytib o'r. Shaharni to'yi to'yxonadan tashqariga bo'lmas. Xo'p, bitta qoldi. Vaqt qancha qoldi? Raqosa bo'lmagan to'y bo'lmas. Afsuski vaqtimiz 4 taga ulgurdinglar, bittasi qoldi. Lekin 4 tani ham ikkitasi falshivka bo'ldi. Shuning uchun men falshivka sizlarga eslatay. Haqiqiysi menda qoladi.